dersimiz yani cinsi zayıflık bütçe bipol dersimizde kursumuzda biz devam ettiramız. Sizde ne mümkün işte tiz boşanışlık ve cinsel alakada ne mümkün siz işte sezgirlik pastligini, yani hissiyot pastligini, yoki keyif olma yapsız, yoki işte anı yaxşı yorqın bu megenliği hakkında yaklaşamız bana şu fazlaga bağlı. İşte cinsi alattan bahiyelerde işte skalgına su çıkışligi mümkün. Bana şu vakitte bahiyelerde orgazm yoğutmasın su bulan bile spermiyem çıkıp getirdi. 2-3 sekunda sperma çıkartken vakti siz juda ham qattiq hissiyotni, yani kayfni his qilasiz. Çünkü sizde cinsi alga kılışke umuman uje organizm tiklanış gerek. Şu vakitte sizde tiklanışlik pasayadı. Yani sizde uje cinsi alakaya umuman imkaniyat bo'lmaydi, sizde cinsi olarak turmaydı. Tiklanırken vakti özizde hareket kılmayın. Cinsi alaka siz, yani sizde turmasa ki siz cinsi zayıflık deyişiniz mümkün. Nasam deli bu refraktörüne periyod buluşu mümkün. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlarni diplomli vrach-urolog Androlog Erkinjon Yuldashev. Biz ikkinchi darsimiz, ya'ni jinsiy zaiflik bo'yicha bepul darsimizni, kursimizni biz davom ettiramiz. Bu kursda sizga jinsiy aloqa vaqtida o'shani fazalari, ya'ni jinsiy reaksiyani, ya'ni qanday fazalari borligi va sizda nima uchun o'sha tez bo'shanishlik va jinsiy aloqada nima uchun siz o'sha sezgirlik pastligini, ya'ni hissiyot pastligini yoki kayf qilolmayapsiz yoki o'shani yaxshi yorqin bo'lmaganligi haqida gaplashamiz, mana shu fazaga bog'liq. 20-asrda juda seksopatologiya rivojlangan va mana shu rivojlanishga qo'shgan ikkita hissa qo'shgan ikkita olim bor. Bu Master Johnson deydi, bu amerikalik olimlar va mana shu olimlar chuqur izlanish, ilmiy izlanishda bir shu 4-ta faza jinsiy reaksiyani fazasini aytishgan. Bu esa faza vazbujdeniya, faza plata, faza orgazm, именно faza razreshenia, refraktivni period bilan keladigan faza razreshenia shunday bo'lgan. Biz hozir mana shular haqida sizlar bilan suhbatlashamiz. Birinchisi esa bu faza vazbujdeniya. Qachonki faza vazbujdeniya paydo bo'ldimi, sizda o'sha jinsiy olatda o'zini turishdan oldin sizda jinsiy birinchi navbatda nafas o'sha olishlik baland bo'ladi, yuragining urishi qattiq bo'ladi, sizdagi bo'lgan o'sha молочный железа ko'krakdagi bo'lgan молочный железа bilmayman o'zbekcha nima bo'ladi, ish qilib o'sha sizda ishni boshlaydi, jinsiy olat turishni boshlaydi. Va albatta mana shu faza juda uzoq bo'ladi. Buni endi fazani qanday siz olasiz? Qachonki siz bir narsani ko'rasiz, bir xillar endi astaghfirullah polni ko'rishligi mumkin, yoki bir narsani eshitasiz, yoki bo'lmasam bir qo'lingiz bilan ushlaysiz, masalan, ayolingiz bilan quchoqlashganingizda mana shu faza vazbujdeniya beradi. Albatta, qachonki faza vazbujdeniya platoga keldimi, plato uncha uzoq bo'lmaydi. Plato vaqtida sizda o'sha jinsiy olatdan bahiylarda o'sha skalgina suv chiqishligi mumkin. Mana shu vaqtda bahiylarda orgazmga o'tmasin, suv bilan birga sperma ham chiqib ketadi. Tez bo'shanishlik mana shu yerda, ya'ni kirmasdan turib eyakulyatsiya antiportez deymiz. Ya'ni jinsiy olat kirmasa orgazmga bormasdan chiqib ketadi. Bu bepushlikka ham keladi, chunki sperma ichkariga kirmayapti. Mana shuni otini faza plato deydi. Faza plato keyin orgazmga o'tadi. Qachonki orgazm, agar o'sha sizda orgazm qancha kuchli bo'lsa, именно bu yerda sperma ham chiqishligi yaxshi bo'ladi. Ya'ni именно mana shu faza orgazmga kelgandan keyin, ya'ni sizda bu yerda 2-3 sekundda sperma chiqayotgan vaqtda siz juda ham qattiq hissiyotni, ya'ni kayfni his qilasiz va o'sha vaqtdan keyin yuzuk faza razlishining refraktorni periodga o'tib ketadigan vaqt bo'ladi. Ya'ni qachonki vazbujdeniya kuchli bo'lsa, orgazm ham kuchli bo'ladi, platodan o'tib olish kerak. Ana o'shandagina jinsiy aloqa yaxshi bo'ladi. Mana shu 4-ta fazasi. Ya'ni bu yerdagi bo'lgan, agar qachonki orgazm sizda kuchli bo'lishda bo'lishi yana bitta sababi, qachonki sizda o'sha spermani ko'p chiqishligi, hissiyotda baland bo'lishligi orgazmga bog'liq. Bu esa vazbujdeniya kuchli bo'lsa shu narsa turib turish bo'ladi. Va mana shu faza именно orgazmga ta'sir qiluvchi omillar bor. Bir xillardagi bo'lgan erkak kishilarda mishni gubchiti mishtsa degan, lukavichni gubchiti mishtsa bor, istidalishni pishirsti mishtsa, именно tostdagi bo'lgan muskullarda yoki tug'ma ravishda buni sustligi,
Yoki bo'lmasam, bu yerda keyinchalik buni bo'lishligi ham imina orgazmga ta'sir qiladi. Shuning uchun mana shu narsani lukeshni kuchlisidanish bishirsimishsaga juda katta ta'sir bor. Imina ereksiyaga jinsolatni chiqishligi, turishligiga va o'sha spermani chiqishligiga juda katta ta'sir bor. Buni albatta trenirovka qilsa bo'ladi. Buni kelasi video lavhalarda istisno qoldiring. Albatta qanday trenirovka qilishni men aytaman. Endi oxirgi fazasiga keladigan bo'lsak, bu faza razreshenie. Faza razreshenie da значит sizdagi bo'lgan nafas olish pasayadi, yurak urishlar ham pasayadi, uje vazbujenie pasayib, jinsolat yotadi va bu refraktivni periodga o'tib ketadi. Refraktivni period degani nima degani? Qachonki sizda jinsiy aloqa qilishga umuman uje organizm tiklanishi kerak, shu vaqtda sizda tiklanishlik pasayadi, ya'ni sizda o'sha jinsiy aloqaga umuman imkoniyat bo'lmaydi, sizda jinsolat turmaydi. Mana shu vaqtdan bir xillar jinsiy aloqa qilib qo'ysa, misol aytadim, men oldin yoshligimda 15 minutdan keyin turardi deydi. Bir xillar aytadiki, bir xil olimlar buni deydi, tam yoshiga bog'liq. 40 ga kirgan bo'lsa 40 minutdan keyin, 50 ga kirgan bo'lsa 50 minutdan keyin refraktivni period, ya'ni o'z organizm tiklanadi. Shu tiklanayotgan vaqtda o'zingizda harakat qilmang, jinsiy aloqa qilsangiz, ya'ni sizda turmasa, keyin siz jinsiy zaiflik deyishingiz mumkin. Na samom deyil bu refraktivni period bo'lishi mumkin. Endi mana shu faza razreshenie vaqtdan keyin sizda kamgina yoqimli bir charchoqlik paydo bo'ladi, uyqus keladi. Buni albatta o'sha gormon prolaktinni ta'siri ostida va albatta odamda spokoystvo, ya'ni muloyimlik paydo bo'ladi, bu esa gormon oksitotsinni ta'siri ostida. Ya'ni shu prolaktin, oksitotsin va 4 ta faza именно возбуждения, мужской сексуальной реакции, возбуждения fazasini saxta gapirdik. Kelasi video lavhalarimizda mana shu narsalarda qanday, mana shu fazalardan qanday o'tishlik va jinsiy aloqa turishlik haqida sizlarga yana biz video lavha qilamiz. Ya'ni mana shularni biz bilib olishimiz juda shart edi va mana bu muskullarni qanday trenovat qilishdi, o'sha jinsiy aloqa oldidagi bo'lgan, tostdagi bo'lgan muskullar haqida sizlarga kelasi video lavhalarimizda yana xabar beramiz. Albatta bizni mana shu video lavhamizni boshqa do'stlaring bilan do'stlashinglar, kommentariyalarga bir savol obizatni yozib qo'yinglar. Sizlarga yoqqan bo'lsa, bepul jinsiy zaiflik bo'yicha bepul kursimizni biz davom ettiramiz va bizga obizatni obuna bo'linglar. Sizlarga esa diplomli vrach-urolog Erkin Jo'ynbashev edi. Xayr.